Assalomu alaykum. Captiva 4 avtomobili sotiladi. Ya'ni Captiva 3 4 qilingan, full komplektatsiya tuning qilingan, 2014-yil ishlab chiqarilgan, probegi 86 000 km yurgan. Holati ideal holatda, shumka qilingan, 4 ta balonlari ham holati yaxshi. Narxi 17 500 dollar aytilyapti. Murojaat uchun telefon raqami 98 lik kod bilan 007 45 95.